Do'stmurod Nazarov Zoirota mahallasida yashaydi. Uning murojaatiga ko'ra, tuman elektr tarmoqlari korxonasi xodimlari ularning uyidagi elektr energiyasini uzib qo'ygan va bu holatda unga yordam berishni hamda kreditga motoroller sotib olishga amaliy yordam berishni so'radi. Pashta 7 oyga bo'lyaptida, sivit yo'qligiga uyda. Ana uchir shomal kishli bo'lganga, ka bilan charchaganga. Oting nima o'kajon? A? Oting nima? Nazarov Do'stmurod. Do'stmurod. Ana viloyat elektr tarmoqining boshlig'i tumanlik glavniy injeneri bilan bugun uyinga svet qilib beradi. 7 oyga yaqin bugun svet ulamagan sababli men majbur bo'ldim ulashga-da, noqonuniy ulashga. Ruxsat ula bermagan uchun majbur bo'ldim keyingi yilda ana shu taraf akt tuzdim, yozdim, qo'l qo'ydim, haqiqatdan ham o'shani ma'sul. Yana material olish niyatim bor, prosta pulim yo'q, shunga kreditga olishga yordam qila olasizlarmi? Ne kira kredit bay? Olib beraman, 11 million ekan. Anaqada chiqadi el holdingda. Shu yil bo'lam? Ye, shu yil emas. Ertaga bo'ladi. Rahmat katta aka. Bugun esa Do'stmurod Nazarovga va'da qilingan mototransport vositasi yetkazib berildi. Men uchun bu yangi yil sovg'asi bo'ldi. Rahbarlarga mingdan-ming rahmat. Xursandmiz. Men uyimizga olib kelib yurib, kartam topshirdim. Mingdan-ming rahmat.